unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Şer sözde kepilen, ancha qadirdonsizlar. Ha, şer, qadirdon dostum. Qana qilib birga iş boshlagansizlar? Shuni aytib bering. Biz bitta mahallada katta bo'lganmiz. O'qishni bitirganimizdan keyin Sherdan taklif chiqdi. Keyin ikkalamiz sherikchilikda biznes boshladik. Ben razı oldum. Hazır işimiz ne? Şirketçiliği deş boşla gelmez. Niyetimiz katta. Aldığımız gibi koyu gibi masallarımız gelirsek, o da halası hemen yakışık oladı. İlahım yakışık olsun. Lekin sen şu pet geçe uzun hakkında yapırma gelsen. Bana ne makalası işte. Mani hayotim qiziqmas. O'zimga o'xshab. Ne qiziqmas? Kim aytdi qiziqmasdi? Hammani hayoti qiziq. Qiziqmasdi. Misol uchun, sani hayoting men uchun qiziq. Bilasam? Boshqa safar aytib beray. Qarin ham kech bo'lib qoldi. Uyga tashab qo'ying mana. O'rtoqlarim hozir xavotir olishadi. Birdaniga kech bo'lib qoladi bunaqa gaplarga. To'g'risi ham de, o'zi kech bo'lib qoldi. Yuring ketdik. Ketdik. Yuring. Bo'pti. Mayli, yur. Birdaniga ketamanga cho'lasan-a. Va nima qilay endi, kech bo'lib qoldi-yu. O'rtoqlarim ham xavotir olishadi. Yo'q. Alo, Bobur aka. Ha, Nilfar, yaxshimisan? Yaxshimisiz? Tinchlikmi, nima gap? Tinchlik. Mazam bo'lmayapti. Bilmiyman, başım ağrıyaptı. Şamolladım şekilli. Uy, başım ağrıp yetiyaptı. Doğru içmedin mi? Yoo, tez rakeli. Sizge muhum gapım var. Bopti, başım ağrıp yetiyaptı. Yoo, tez rakeli. Hazır keli. Eğer kemi, siz hafı bulama. Gelir mi ki? Yo, kemaz mı ki? Mani yaş kursu geledi. Geledi. Ha ortağım, yakşı mısın? Tuzu musun? Dinç mi? Galip bugün bağlarını yığın. Cahaya etip koyayım ben.
Qabr o'tiraylik, odam sog'indi yusilani. Nima deganim, esingizda qoladi? Yo'q, esimda qolishi qiyin. Agar esingizda qolmasa? O, menga qara, Erki. Nima qilib o'tiribsan, xotinim? Murod aka? Ha? O'zingni bosib ol. Hammaning oldida o'zingni ko'rsatma. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Sen bilan xolagan joyingda gaplashaman. Senga kor qilmabdi shuncha gap. Seni ko'chada kutib turaman. Kayfiyatingizni ham buzdasiz. Har doim shunaqa qiladi. Ahamiyat bermang. Turing, men sizni yuzga tashab qo'yaman. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Nima bu kulish? Nima bo'ldi o'zi? Ish narsa? Yaxshimisiz? Nega unaqa vohima bilan chaqirding? Shunaqa qilib chaqirmasam, kelmasdingiz. Qayoqdaligimni bilarding. Shunaqa ahvolda ham chaqirasam. Siz mani sizdan chiqarib qo'yapsiz. Yana xafamisan? Bilasan, u qayerdaligim. Mani yuragim yorilib ketdi deya. Eh, sani. Ozgina sabr qiling. O'zing o'yla. Agar sen mani tushunmasang, kim tushunadi? Yo, iroda tushunadi. Bo'ldi, qiling, asabim buzmay. Etgancha, siz bilan olgan videoyimiz bor-ku? Xo'sh. O'sha videoni kuzatuvchilari ko'payib ketdi. Yo'q, ha, joylashtirgan kunimdan boshlab ko'paydi. Meni tabriklayman, ha? Men siz bilan ko'proq video olishim kerak ekan. Bu fikringiz yaxshi, lekin men bunaqa ishlarga vaqtim yo'q-ku, bilasan. Sen iroda bilan olaver ishlaringni. Yana boshlayapsiz. Boshlayotganim yo'q, to'rsin aytaman. Ko'rib tursan, chol yondaman. Yaqinda chiqadi bankdan. Keyin bilasan, qarzlarim bor. Ularni ham to'lagani ishga kirmasam bo'lmaydi. O'zi, bir o'zing nima qilyapsan bu yerda? Iroda ham yolg'iz qolgandir, ketdik uyga. Bir o'zi qo'rqadi. Menga qarang. Namunchi iroda deb qoldingiz? Tushunmadim sizga. Ah? Ye. Rash qilyapsan? Nima qilib bo'lmasa? Necha marta iroda dedingiz hozir? U senga kimligini yaxshi bilaman. Har holda xolovatchang bo'lsa. Mani qarindoshim emas u. Xolovatchangni rash qilyapsan. Bo'ldi, o'zingga ke. Ketdik. Yura qol, uyga boramiz. Yur. Bo'pti. Oyi? Ha, bolam. Uxlamadingmi? O'zing uxlamadingmi? Yo'q, tinchlikmi? Dadam qattalar. Dadang dam olyaptilar.
Tinchlikmi oyi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, hammasi joyida bolam. Shu gapim bor edi senga. Xo'p, gapiravering bemalol. Dadang aytib qoldilar. Qaynotangni bir o'zlari yolg'iz qolgan uyda. Xotini ham yo'q. Shu bir beva topib uylantirib qo'ysakmi-kan, dedilar dadang. Shunga sani oldingdan o'tay degandim bolam. Bilmadim oyi. Bu jiddiy masala-ku. Yana tag'in xafa bo'lib qolishmasin. Sanchi, bir kelinni oldidan o'tchi. Faqat xafa qilib qo'ymasdan gapirgin, xo'p? Xo'p oyi. Bir gaplashib ko'raman. Qani, nimadir ekan? Agar kelinim ham rozi bo'lsa, xo'p. Savob bo'ladi. Qaynotangni uylantirib qo'yamiz. Faqat xafa qilib qo'yma, bolam. Xo'p oyi, xo'p. Xo'p. Bo'pti, yaxshi dam ol. Xo'p. Siz ham bo'lmasam kirib dam oling, oyi. Xo'p bo'ladi, uxlayman, bolam, uxlayman. Bugungi kuni ham rasvo qvarishdi. Siz bu narsalarni o'ylamang. O'zi ahmoq bola ekan. Yana siz tortishib o'tirmang, xo'p? Siz xavotir olmang, men u bilan tortishmayman. Men kelib qoldim, kira qolay. Kuzatib qo'ying xolasangiz. Qo'rqmaysizmi? Yaxshi dam oling. Ko'rishguncha. Nima gaping bor edi? Sen bilan gaplashib olishim kerak. Mana oldingda turibman. Nimani gaplashmoqchisan? Ey, u mening xotinim bo'ladi. Nima tushunmayapsan? Menga qara. Sal o'kin bosib olib gaplash. Men surishtirganman. Sen ajrashgansan u bilan. Ey. Menga qara. Agar sen erkak bo'lsang, uni tinch qo'yasan. Uni ham baxtli yashashga haqqi bor. U aqlli. Menga hayotni o'rgatmagin. Tushundingmi? Sen o'zing qanaqa erkaksan? Birov o'z xotiniga ko'z olaytiradigan. Yo seni ham cho'qintirib oldim. Yo, maras. Sanda qayerkini aytuvdi. U seni xotining edi. Tinch qo'y uni. Qarab tur hali. Sen bilan hali boshqacha gaplashamiz. Ota, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, ancha yaxshiman. Yaxshi bo'ling. O'zing yaxshimisan? Men yaxshiman, yuribman, rahmat. Uyinga borib keldingmi? Ha, borib keldim. Haligi bolam. Bir narsa iltimos qilsam maylimi? Bemalol, nima iltimosingiz bor edi? Shu paytda banan yegim kelib qoldi. Banan? Agar malol kelmasa, olib kelsang shuni. Bo'ldi, ota. Nima xohlasangiz aytavering. Men olib kelaman. Puling bormi? Pulim bor. Xotiramay. Hozir olib kelaman. Xo'p. Rahmat bolam, rahmat. Ye. O'rta boshlang. Keling, keling. Assalomu alaykum. Men chaqirtirganimni eshitmadingizmi? Yo'q. Aytishmadi mı? Yo'q. Aytishmadi. Men so'ragan hujjatlar nima bo'ldi? Azgina qoldi, shuni sizda ishlayotgandim. Birinchi haligi Xorazmga boshlovchi yuboray dedim-da. Endi har holda efir hamma narsadan muhimda o'rtoq boshliq. Kim ketadigan bo'ldi? Dunyo Alimovaning shogirdi. Haligi Sitaroxa. Boshqa boshlovchi yo'qmi?
endi eplab keladi-da. Hali yosh. Mana shunaqa viloyatlarga borib tajriba oshirsin, o'rgansin dedim-da, o'rta boshliq. Bormaydi u. A? Bormaydi. Nega? Kamroq savol bering. O'zgartiring. Lekin o'ziga ham yoqqandi-da, bir aylanib kelaman degandi-da o'rta boshliq. Yoqqan bo'lsa, unga yoqqan. Men sizga bo'lmaydi dedim. Bormaydi. Gap tamom. Bu gunoh o'zgartirib, menga kirib aytding, tushundingizmi? Xo'p, xo'p. Ha, aytgancha. O'ziga qachon aytdingiz? Bugun, boya, hozir, boya. Boya. Yana chaqirtirib aytding bormasligini. Xo'p. Ha, seni bekorga yuborgan kelmayapti. Sevib qolgansan shekilli. Hali buni tagiga yetaman. Bormaydi, o'zgartiringmish. Hey, men boshliq bo'lay, hali seni o'zgartiraman. O'sha Sitorani ham, dunyo Alimbayni ham quritaman. Sitora dedimmi? Yana sotib qo'ymasin hali aytmaganimni. Hop, bo'ldi hop. To'g'rilaymiz hammasini. Sen xavotir olma. Yaxshi, telefonlashamiz. Dadasi yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi. O'zingchi? Yaxshi. Haligi tarakan bor-u? Tarakan? Ha, uyda tarakan chiqib qopti. Shunga dori qilish kerak edi, o'shanga pul so'ramoqchi edim sizdan. Dori olish kerak edi. Pulni qayerdaligini o'zing bilasan. Shu arzimagan narsaga ruxsat so'raysam? Rahmat. Avur. Yana sizga bir nima aytmoqchi edim. Qo'sh. Agarda malol kelmasa, bizga qizim bilan alohida uyqu bersangiz dedim. Bir xonali bo'lsa ham, kvartira bo'lsa ham mayli. Pulini o'zim amallab ishlab topardim. Chunki Jamshid meni hech uyga sodirmayapti. Kelganimdan beri meni yoqtirmaydilar. Qizimam qiynalib ketdi. Doim turkalari turkan. Alohida tursak mayli, qiynalsam ham o'zimni o'zim eplayman dadasi. Yo'q. Hech qayerga ketmaysan. Kerak bo'lsa, Jamshidni o'zini alohida chiqarib yuboramiz. Yo'q, unaqa demay. Yo'q. Jamshidjonam, yosh bola-da, yosh bolaligi qilib, o'zi yomon bola emaslar. Boshingga qancha qiyinchilik tushganini men yaxshiroq bilaman. Endi men bor ekanman. Endi unaqa qiynalmaysan. Rahmat. Yaxshi ham borsiz-da. Boringizga shukr dadajonisi. Haligi men hozir pichoq bilan tarelka olib kelib, sizga olmachi beraman. Yaxshi bo'lardi. Hozir. Yaxshi bo'lardi deydimi? Olmani pochoq bilan yuvur. Nima onang menga yoshligida enagalikni topshirganmidi? Pochoqi bilan yeb tiqilib qolganingda, o'lganingda uy menga qolardi tezroq. Hali shoshmay tur. Ota bola ikkalingni bir boblamasammi? Azizani sovuniga kirini yumabsan hali. Qatti yuribdi-ya bu qiz. Setaraxon, sizni qidirib yurgandim. Meni nega qidirasiz? Bilasizmi, haligi siz ertaga Xorazmga ketishingiz kerak edi. Men Xorazmga bora olmayman.
Meni ertaga efirim bor. Yo'q, bilaman. O'zi siz Xorazmga ketishingiz kerak edi. Ko'rsatuv bor edi. Boshlovchi bo'lishingiz kerak edi. Ammo lekin Chetora, xonamga kiring. Xo'p. Keyin gaplashamiz. Aytib qo'ymasin-da. Eshitaman. Ertaga efiriz bor, bilasiz-ku? Bilardim. Ssenariysi tayyormi? Ha, mana. Tayyor. Ertaga efirga chiqasiz. Hammasi yaxshi bo'lsin. Lekin men ertaga efirga chiqa olmayman. Nima? Efirga chiqa olmayman. Nimaga chiqa olmaysiz? Chunki men ketaman. Qayerga ketyapsiz? Xorazmga. Nima? Afzal aka hozir aytib qoldilar. Men unga ertaga efirga siz chiqasiz. Tayyorgarligingizni ko'ray. Menga Afzal aka chaqirib yuboring. Lekin menga boring, tayyorgarligingizni ko'ray. Xo'p. Hamma so'z boshim chimib ketgan. Mana keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Manim stol bo'shmi? Bo'sh, marhamat. Rahmat. Marhamat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Nima buyurasizlar? Hozircha ichimliklaringizni olib kelsangiz. Keyin yana boshqa narsalar buyuramiz. Xo'p bo'ladi. Qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyatingiz yaxshimi? Zo'r. Ojon bilan dadajon ishdan kelsalar, birga kelsak bo'lar ekan. Dadam ishdan kech kelar ekanda, oyim qolaversa bugun ishxonada navbatchi keldi. Bula ham kech boraman. Keyin sizlar bemalol borib kelaveringlar dedilar. Onda vaqtliroq turamiz, a? Hali uyga borib ovqatam tayyorlashim kerak. Hop. Hop. Namuncha shoshmasangiz. Hali kelmasimizdan ketamiz deysiz-da. Avval o'tiraylik, ovqatlanaylik. Keyin birga bo'lar. To'yimizdan keyin bemalol ovqatlanishga ham, aylanishga ham bora olmadik. Hop, nima yeymiz? Tanlang qani, nima yeymiz? Rano, toping-chi, sizga qanaqa sovg'am bor? Sovg'a? Qanaqa sovg'a? Toping-chi. Bilmadim. Shokolad mı? Aa, yo'q. Yedigan narsa emas u. Bilmadim. Ayta qolsangiz-chi, odam qiynamasdan. Mana bu sizga. Voy. Voy, rahmat, Jasir aka. Arzimaydi. O'zi shunaqasini orzu qilib yuruvdim. Salomat. Ovqat tanlang. Rahmat, Jasir aka. Ota zerikib qolmadingizmi? Yaxshi. Banan olib keldim. Rahmat, bolam. Rahmat. Bolam. Ha, ota. Shu banan olgan joyingda olma ham yo'q ekanmi? Olma? Ha, qizil olma bo'ladi-ku. Ha, borida olma. Shundan 4 dona olib kelsang. Balol kelmasa agar. Bo'ldi, ota. Olma bo'lsa olmada, hozir olib kelaman. Xo'p.
qop bo'lam. Şu 7 metrelik doza. Madina, karavar. Labey, Ali. Nerge khanada köyünegin barış kere. Şunu yap ki bir. Nima bo'ldi? Görmeysem, dökülüp gitti. Barap ki gönşana. Aha, hop, hazır. Abba, şu 7 metrelik doza. Oh. Şunu sonra gelmediyiz. Aa şu. Mana. Dazmon qilingan mı? Ha, kecha changda qolgan ekan. Çünkü uyga olib ketib, yuvib, dazmonlab kelgandim. Rahmat. Oling. Çay içeyim. Cesur aka. O. Boya dadam bilan gaplashgandim. Sizga salom aytdilar. Salomat bo'lsinlar. Yaxshimikinlar? Ha, yaxshilar. Xudoga shukr. Uydagilarga, hammaga salom aytdilar. Qachon kelasizlar dedilar. O'zi yaqinda borib keldik, demadingizmi? Menimcha yuraklar yana bezovta qilyapti shekilli. Doktorga borib ko'rinsalar bo'lardi, bo'lmasa. Dadamga qaraydigan tanish doktorlari bor. Xo'p. Kelgin desalar ham bormayaptilar. O'zim boraman desam, keyroq. Hozir ishlarim ko'p deb hech unamayaptilar. Sog'liqqa unaqa beparvo bo'lmasinlar. Ertaga o'zlari qiynalib yuradilar. Bo'lmasa, o'zim bir borganda gaplashib ko'raman. Xo'p desalar, men yurak kasalliklari bo'yicha sinfdosh o'rtog'im bor. O'sha o'rtog'im oldiga oborib kelaman. Gaplashib ko'ring. Tezroq hal qilmasak bo'lmaydi. Har kuni xavotir olib o'rganimdan tushlarimga kirib chiqyaptilar. Bo'lmasa, dam olish kuni uyga borib kelamiz. O'shanda bir gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Bo'lmasa, turamiz a? Ha, iloh. Allohu akbar. Qani, marhamat. Ota, mana siz xohlagan olma. Rahmat, umring uzoq bo'lsin, bolam. Olmani qarang. Qip qizilligini. Siz aytganingizdek. Seni ham rosa urintirdim-da, bolam. Yo'q, ey ota, nima deganingiz bu? Archa beraymi? Yo'q, yo'q, rahmat. Hamshiralar kesin o'zlari archa berishadi. Xo'p. Ke, o'tirchi, bolam. Ancha yaxshi bo'lib qopsiz, ko'z tegmasin. Ha, xudoga shukr, rahmat. Ancha yaxshiman. Omon bo'ling. Menga qaragin. Labbe. Uyinga borib kelib turibsanmi? Ha, ota. Borib keldim. Xavotir olmaysiz. Uyingdagilar yaxshimikan? Yaxshi. Yomon emas. O'zi nima ish qilasan? Ertalabdan kechgacha yonimdasan. İşim var. İşliyim ben. Haligi, ben hazır... İşkanımdan cevap sonra geldim. Yanınızda bulup duruyordum. Rahmet, balam, rahmet.
Senge yakşılıklar kayıtsın ilahım. Rahmet, etken iskisin. Ben taşkara çıkıp geleyim. Mayli. Ha, bolası çıkmakır. Uzunca el dedi. Ama öyle. Alo, assalamu alaikum aka. Aleyküm assalam. Aka, kattasın. Koçedeydik. Ha, uykusam hiç kim yok. Kineymem yok akala. Keneyim men bilan. Shunaqami? Ko'chaga aylanishga chiqqandik. Masni? Yo'q eding-ku, o'qishda eding-ku. Aytilib bilardim-ku. Bo'pti, keyin safar. Mayli, shunaqa yuraveramiz-da qilib, masni aylanib. Aka, bo'pti, to'xtab turing. Jarimasiga unda menga shikoyat qilding. Xo'p. Xo'p. Bo'pti. Gap yo'q. Bo'pti, tezroq kelinglar, uyda chiqib yo'q. Xo'p, bo'ldi, hozir boramiz. Nima deyaptilar? Uyga kelgan ekan, kutib o'tiribdi. Meni ham kutib turmabsizlar-da, birga aylanardik, deyapti. Ketdik, bora qolaylik bo'lmasa. Ketdik. Yaqin yo'lni uzoq yo'l qildingiz siz. Ha? Ha. Yaqin yo'l deb uzoqdan olib keldingiz mana. Xayolingiz qayerda siz? Yaqin deb o'ylabmanda. Aytgancha, ertaga o'qishga bormayman. Kuni bo'yi bo'shman. Hoy. Ha? Ha, nima bo'ldi? Siz meni eshitmayapsiz. Eshitibman seni. Nega eshitmay? Xo'sh, nima dedim? Yo'l hali. Aytdim-ku, siz meni eshitmayapsiz. Xayolim joyida emas. Bildim. Xayolingiz qayerda bo'lsa? Siz yoningizda bo'lsam. Xayolingiz menda bo'lishi kerak. İşlerim o'xshamayapti da. Nimaga? Nima bo'ldi? Jamshid ishi bilan tovar olib kelishim kerak edi-yu. O'sha ish. Keyin nima bo'ldi yana? Shu desang yo'lda ko'ngilsizlik bo'lib qoldi-da. Xullas, Jamshid buyurgan aytgan yuklam olib kelayotgandim. Dur kişi yolum tosup kullar yüklen hop koyuştu. Kinga hual mana mana şu. Ne mi buna kassız? İhtiyat bu siz bu miydi mi? Muhumu sağlığıyız. İş topladı. İltimas sizden o siz ihtiyat kılın. Ho, ho durama. Sağ salamat men ku. Qanaq qilib
Yüklen pulunu topaman. Mayli o'ylamang. Chorasi topilar. Siz umidingizni so'ndirmang, xo'p? Harakat qiling. O'zing ko'ryapsan, harakat qilyapman, lekin hech narsa o'xshamayapti-yu. Mayli. Bo'ldi, umidsizlikka tushmang. Mayonizdaman. Yaxshi ham borsan. Ana, ko'rdingiz? Sizda umid paydo bo'lyapti. Men sizni yorug'likka olib chiqaman. Har doim. Axir o'zingiz aytdingiz-ku. Men sizga oyizman. Qorong'ulikka tushib qolsangiz, menga birdaniga yeting. Yorug'likka olib chiqib qo'yaman. Kelishdik. Uyga ham kelib qopmiz. Yurib ketdik. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Qalay, sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Rahmat. Jasurbek ham yaxshimi? Qudalar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Hamma yaxshi. Dadajon, yuragingiz bezovta qilmayaptimi? Yo'q, onaqasam. Hammasi yaxshi, joyida. Dadajon, doktorga ko'rinib turibsizmi? Bo'lmasa yana yuragingiz bezovta qilib qoladi-da. Ha, onaqasam. Ko'rinib turibman. Xavotirlanma. Kuyovingizning sinfdoshlari bor ekan. Kecha aytib qoldilar. Ular yurak bo'yicha mutaxassis ekanlar. Agar yo'q demasangiz, iltimos. Dadajon, o'g'lingiz bilan shu yerga borib kelinglar. Qachongacha bunaqa qiynalib yurasiz? Bu yoqda biz ham xavotir olib yuribmiz. Undan ko'ra bir ko'p vaqtingiz ajratsangiz, hammasi hal bo'ladi-ku. Ona qiz. Sal xavotir olmagan. O'zi tunov kuni Akmalamatni chaqirdi. Borib keldim. Hech ham xavotir olma. Hammasi yaxshi. Bir ikkita dorilar yozib berdi. Shularni ichib turasiz dedi. Mana shu dorilarni ichib yuribman. Hammasi joyida, xavotirlanma qizim. Sen qaynata qaynanangni ko'nglini ol. Men senga ishonaman qizim. Ularni hurmat qilgin. Xo'pmi qizim? Xo'p dadajon. Sen meni ishongan qizimsan. Bo'pti ona qizim. Xo'p. Jasurbekni xudolarni so'rab qo'y. Uyga kelaylik mehmon bo'lib. Xudo xohlasa. Bo'pti ona qizim. Menda boshqa ishing yo'qmi? Yo'q, dadajon. Sizdan bir xabar olib qo'yay degandim. Joning sog' bo'lsin qizim. Yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'l. Xo'p. Salom. Mayli dadajon, sog' bo'ling. Yana telefonlashamiz. Omon bo'l. Xo'p. Bu bola kim ekan o'zi? Menga ismini ayting. Menga qo'yib bering shu masalani. Sitorani. Ha, demak, faqat sitorani, ha? Ha, faqat sitorani. Bu meni qizim. O'tir qizim. Qizing? Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblama meni. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgim nurad etkening qilar alam alam alam. Yurakka omriq berar bitmay yaram yaram yaram. Qaro ko'z qosh
kalam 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 bevafa bevafa. Yana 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 işkinde yanıp güydü. Dona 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 fakat bir seni sevdim. Yana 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 işkinde yanıp güydü. Dona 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 fakat bir seni sevdim. Sen oyingda intervyu olardin. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti. Jurnalist bo'lish kerak. Atrofingda qilding sarson. Bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil biri. Chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar. Sen mo'sha sevgi sotar. Etkenin kılar alam alam alam. Yürek yavruk birer bitmey yaram yaram yaram. Karakuz koşlar yaylı kalam kalam kalam. Bevafa bevafa. Yana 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 işkinde yanıp güydü. Dona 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 fakat seni sevdim. Yana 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 işkinde yanıp güydüm. Dona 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 fakat bir seni sevdim. Sizin hayatınızda menga umuman kızığı yok. Tushundingiz mi? Kızmaz mı? Yok. Unda o'zingni hayoting bilan yasha. Yana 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sevdim.